bir johil bilan bir fozilni olimni o'rtasidagi suhbatdan eng ko'p ziyon ko'radigan olim bo'ladida bu xuddi yorug'likka ko'milib yashayotgan biri qorong'ulikka tushib qolsa qanday dovdirasa qanday asabi buzilsa qanday bilmadim tinchi ketsa bir johil bilan suhbat ham shunga o'xshaydi o'sha payt siz jahlingiz ham chiqadi boshqa ham bo'lasiz lekin bu yerda bir hikmat bor siz uni u vaziyatni teparoqdan qarashga o'rgata olishsangiz o'zingizni sokinroq bo'lib unga bir bilib qayerdaligingizni kimni oldida de ekanligingizni kim bilan suhbat qilayotganingizni siz uchun boyagi nima hayot mamot bo'lib turgan bir masala boshqa uchun hech qiz ahamiyati bo'lmasligi mumkinda u umuman u haqida o'ylab ko'rmagan u hali umuman boshqa narsalar bilan band siz uni bilmaganingiz uchun sizdagi muhim bir masalalar haqida u yerda suhbat qilganingizda undagi sovuqlikni ko'rib e'tiborsizlikni va uzoqlikni ko'rib qichqirib yuborgisi keladi lekin hmm. ıı, maqsadingiz yaxshi bo'layotgan bo'lsa sabr qilishingiz kerak bo'ladi bunga misol quyidagicha bir olim yosh bolachalar bir yosh ikki yosh uch yosh mm -hmm. to'rt yosh besh yosh o'tirib olib hadis ilmi qur'ondan gapiri ular tushunmaydi hali uni tushunmaydi hech aql olmaydi ular o'ynab yuribdi soqolini tortadi sallasini urib tushiradi ustiga chiqadi yiqitadi tepkilaydi u odam yoshlari ham ancha katta yetmishdan oshib ketgan turardi yana e, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasalamfalon hadisi bor bunday deganlar bunday deganlar u bolalar eshitmaydi alloh kitobida bunday dedi bu rivoyatda de bunday unday bunday dey. deb hikmatdan gap bir kuni shogirdlari so'rabdi ustoz a u tushunmaydiyu bular bular nimaga bularga uncha ular tushunishi shart emas alloh oz ajalani va'dasi bor u uni kitobi uni hikmati uni rasuli tilga olingan joyga rahmat yog'averadi shularni ustiga yog'ib qolsa bo'ldi shu foyda bo'laveradi ya'ni u nuqtadan turib munosabat ya'ni biz bir biri bu ya'ni bir, bir yaxshilikni ulashish masalasida bo'lsak xuddi o'sha ustozni qilgan usulida qilishimiz kerak uni tushunadi qabul qiladi qabul qilmaydi o'zi aslida biz uni u uchun ham qilmayapmiz biz o'zimiz uchun o'zimiz uchun eng yaxshi hmm. biz u yerda bir foyda olishimiz kerak alloh ertaga bizdan masalan sen nega meni dinimni himoya qilmading yoki boshqa dinimni himoya qilmaganing uchun deb bizni jazolamaydi balki nega sen u meni dinimni himoya qilib o'zingni martabangni ko'tarib olmading deb balki dinni martabasini biz olmaymiz uni biz hatto saqlay olmaymiz ham masalan bir xil boyagi himoyachilar bir nima deganda olloh o'zini dinini o'zi himoya qiladi nimada rivoyat esimizdami men dedi tuyalarimni saqlayman dedi ollohni nimasichi kabachi kaba allohniki olloh o'zini uyini o'zi saqlab oladi dedi xuddi shunday din ham shunday olloh o'zini dinini o'zi saqlab oladi lekin biz uni himoyasiga kelarkanmiz yoki bilmadim uni boshqalarga yetkazar ekanmiz yoki uni yashar ekanmiz boshqa o'zimiz biz o'zimizni martabamizni u yo'l bilan ko'tarib olamiz ollohni nazdida bu uchun bizga kerak u alloh kerak emas o'shaning uchun biz biri bilan qaysidir bir masalalarda muhokama qilarkanmiz suhbat qilar ekanmiz bir yaxshilikni yetkazmoqchi bo'lar ekanmiz bu yerda maqsad o'zimizmiz eng birinchi navbatda o'shaning uchun u yerdan keladigan qarshi tomondan keladigan tushuniksiz bir holatlarga ha boya aytganingizdek bizni asabimizni tegadigan asabimizga tegadigan narsalarga biz u yerda sabr qilsak biz uchun foyda bo'ladi bo'lmasa ishni işte, yaxshi qilmagan biri bo'lamiz ya'ni ko'zlagan maqsadga yetmagan biri bo'lamiz boshlaganmizu lekin yetkazolmadik sabrimiz yetmadi